Ey, mehmonlarga ovqatlarni beringlar, qaranglar. Iye do'stim, do'stim, do'stim. Ey, odamni xijolat qilib. A, quruq kelsang ham bo'laverardi. Xursandchilik. Unda mayli. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Charchamayapsanmi? Charchamay kelib oldingmi? Rahmat. Qani, qani uyga, uyga, qani. Ey, olinglar mehmonni olinglar. Qani. Ye, ye, ye. Ye, hormasinlar ey. Qalaysan? Tuzukmisan? Rahmat. A, Yur bir choy poy qilib beray. Ha, ha bo'pti. Haydi. Ana. Rahmat. E, sog' bo'lgin. Sani bahonangda kiyim ham alishib qoldim. Mana qara. Menga xizmat yo'qmi? Bor. Ey, tilim qursin ha. O'zi kim o'ylab topgan buni soxta gaplarni? E, bo'pti, rahmat. He, bo'pti. Uydagilarni olib o'tarsan. Dada. Aya, bolalarni olib chiqinglar, ketdik.